Ayni kunlarda respublikamizning barcha hududlarida 2006-2007 yillarda tug'ilgan o'g'il bolalar o'rtasida O'zbekiston Kubogi bahslariga saralash bellashuvlari bo'lib o'tmoqda. Yozyovon tumanida tashkil etilgan musobaqa jarayonlaridan hamkasbimiz xabar beradi. Yozyovon tumani mezbonlik qilgan ana shunday musobaqada viloyatimizning 11 ta kuchli jamoalari ishtirok etib, qanday imkoniyatga ega ekanliklarini amalda ko'rsatishdi. Ikki guruh doirasida tashkil etilgan bellashuvga barcha jamoalarning puxta tayyorgarlik bilan kelganliklari musobaqaning yanada qiziqarli va murosasi o'tishini ta'minladi. Ayniqsa Farg'ona, Marg'ilon shaharlari, Yozyovon, Quva, O'zbekiston tumanlari hamda Farg'ona Olimpiya zaxiralari kolleji sportchilarining kombinatsion o'yinlari barchada katta taassurotlar qoldirdi. Musobaqani o'tkazishdan maqsadimiz viloyat terma komandasini shakllantirishga qaratilgan. Bugungi o'tkazilayotgan musobaqamiz kuchli qarshiliklar ostida o'tyapti. Barcha jamoalar puxta tayyorgarlik ko'rib kelishgan. Ishonamizki, viloyat terma jamoasiga qabul qilingan sportchilarimiz respublika bahslarida ham munosib ishtirok etishadi. 2 kun davom etgan musobaqaning final uchrashuvida tengdoshlarini ortda qoldirib, g'oliblikka munosib da'vogar bo'lgan O'zbekiston tumani sportchilari quvalik voleybolchilarni qabul qilishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra, tezkorlik, chaqqonlik va o'ziga xos taktikalarni amalda qo'llash bobida raqiblariga o'rnak bo'lgan O'zbekiston tumani yoshlari g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Shuningdek, musobaqaning 3-chi o'rin uchun kechgan navbatdagi bahsda Musajon Po'latov boshchiligidagi Farg'ona Olimpiya zaxiralari kolleji jamoasi quvasoylik sportchilarni imkoniyatsiz qoldirib, sovrindorlar safidan joy olishdi. Shunday qilib, bahslar yakuniga ko'ra O'zbekiston tumani yoshlari birinchi, Quva hamda Farg'ona Olimpiya zaxiralari kolleji voleybolchilari 2-chi va 3-chi o'rinlarga sazovor bo'lishdi. G'oliblarga viloyat jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi, voleybol federatsiyasi va Yozyovon tumani hokimligi bolalar va o'smirlar sport maktabining diplom medallari va esdalik sovg'alari topshirildi. Bellashuv mobaynida yaxshi ko'rsatishlarga ega bo'lib, ko'pchilikning e'tirofiga sazovor bo'lgan bir guruh sportchilarga ham tashkilotchilarning mukofotlari taqdim etildi.